muhabbat buving? Ana bo'lmasam, birinchi marotaba bu degan so'zni ishlatishdi. Kendan shu gapni da bilmadim, kutib yurgan ekanlar shu gapni. Men shunchaki aytdim. Keyin bilmadim. Shu narsada To'xtamurod akam juda ko'p marotaba ta'kidlaydilar, bitta gaplari bor. Erkak kishiga hech qachon ayol kishi shart qo'ya olmaydi. Otaxon to'g'rimi? Uchun ota-onam o'tib ketgandan keyin yolg'izlanib qoldim, hayotim yaxshi bo'lmagandan keyin qiynalib ketdim. Chiqsa ayb hisoblanar ekanmish. Nimasi ayb hisoblanadi? Nimasi? Ayibi yo'q. Bunda burchakda qolib ketgan ayb emas. Yolg'izlik juda yomon bilinadi. Mana kining mendan so'raydi. Otamdan ham so'raydi, inamdan ham so'raydi. Men dadam, qandadam topib beringlar deb qo'ymaydi. O'zim bor bilay bolachilardan. 2016-yilda dadam bo'lmay qoldi, 2018 ayamlar bo'lmay qolishdi. Ota-onam barlig'ida turmushga chiqib ketishim kerakdi. Bu narsalarga juda ham e'tiborli bo'lish kerak, xo'pmi? Akusherlik fakultetini tamomlaganman. 2009-yil diplom zashda qo'yotgan vaqtimda qaynonam qo'yarga qo'ymay kelin qildilar. Turmush o'rtog'ingiz vafot etdilarmi? Ha. Bitta farzandmi? Necha yil yashadingiz? Bir yil yashay. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Yolg'izlikning buzilmas bir devori bor. Bu devordan o'tmoqqa ming savoli bor. Xo'rlay vermang. Yolg'izlarning uvoli bor. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izlar. Assalomu alaykum azizlar. Demak, har doimgidek yor-yor dasturimizning eng asosiy o'sha shiori bo'lgan yolg'izlik faqat Allohga, yaratganga xos. Biz esa taqdirlarni kashf etishda davom etamiz. Assalomu alaykum mehribonlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Demak, xuddi mana shunday yaxshi bir niyat bilan ilk kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Dastur boshida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Har galgidek Flowers Garden'ga, May Dubai'ga va albatta shirinliklar uchun esa to'y holvalariga va albatta bugungi ko'rinish uchun Profi Salon stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Otamurod Qudratov 38 yoshda ekanlar, Sirdaryo viloyatidan kelibdilar, uylanmagan ekanlar. Ustachilik bilan shug'ullanar ekanlar. Otamurod keling. Otamurodjon Qudratov 38 yoshda Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. Uylanmagan, bugungi kunda ustachilik bilan shug'ullanadi. Bo'lajak turmush o'rtog'i iboli, xayoliy inson bo'lishni istaydi. Hayotdagi shiori: bexosdan chuqurga qulasang, so'kinib bekorga kuchingni sarflama. Yaxshisi undan chiqish yo'lini izla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otamurod, yaxshi keldingizmi? Rahmatullohga. Sirdaryo viloyatini? Xovosman. Xovosda. Aha. Xo'sh, oilada nechtasizlar? Bitta o'g'il, bitta qiz. Bir o'g'il, bir qiz. Ota-ona bormilar? Onam bor. Ota? Yo'q, ota. Vafot etganmilar? Opangizmi, singlingizmi? Singlim, oilali. Ha, turmushga chiqqan. Siz uylanmagansiz. Sabab 38 yoshgacha nimaga endi? Oilaviy sharoit tufayli onam mazalari bo'lmaganda. Ha. Hozir ham mazasi yo'q. Ha. Xo'p, o'sha onani mazasi bo'lmasa tezroq harakat qilishadi-ku odamlar. Davolatganman. Singlimni o'zim uzatganman. Ha. Adam yo'q-da o'shanga. Necha yil bo'ldi singlingiz uzalganiga? Moddiy tomondan. Ha. Xo'p. Hozir uy bor, joy bor. Ona yaxshimilar? Hozir mazalari yo'qmi? Ona mazasi yo'q. O'shanga. Nima qilsa? Yuraklarning mazasi yo'q. O'pka kechqurunlari uxlolmay, nafas olmay qiynalaman. O'zim qarab chiqasiz. O'zim qarab qaraman. Hozir kimda qoldi? Hozir o'zlari yolg'iz, singlim qo'shni mahalla kelin bo'lganda, ki qarab turadi. Tushunarli. Xo'p, nazarimda ko'p qiynashning hojati ham yo'q, uylanmagan yigit. Biz bildik natijasini. Nima ustachilik qilasiz? Yevroremont qilaman. Yevroremont. Qurilish bo'yicha dedingiz. Qurilish bo'yicha. Yaxshi. Xo'p, demak, Yevropacha ta'mirlar ekan. Azizlar, demak, ayni damda ekraningizda Otamurod Qudratovni tomosha qilyapsiz. 38 yoshdalar, Sirdaryo viloyatining Xovos tumanidan kelganlar, uylanmaganlar. Nega deysizmi? Onalariga qaraganlar hozirga qadar, chunki onalarni ayni damda yuraklari mazasi yo'q ekan va ta'kidlash joiz bo'lsa, singillarni uzatib, hamma narsa xullas oilani jamiki
tashvishlari ota Murodni boshiga tushgan. Shuning uchun ham bu ayni damgacha o'ylanmagan. Birdan bir sababi shu. Kasblari usta. To'g'rimi hammasi? Biz esa kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Shohidaxon Jabborova 30 yoshda ekanlar. Sirdaryo viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar, zavodda ishchi ekanlar. Marhamat. Shohidaxon Jabborova 30 yoshda Sirdaryo viloyatida dunyoga kelgan. Bugungi kunda zavodda ishchi bo'lib ishlaydi. Turmushga chiqib ajrashgan. Hayotdagi shiori baxtsizlik nimaligini bilmay turib, ezgu baxtga yeta olmaysan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sirdaryo viloyatini? O'zidan. O'zidan? Aha. Xo'p, oilada nechta odamsiz? Oilada 3 ta. Ha. Akam, men, opcham. Eng oxiri. Bir o'g'il, 2 qiz. Ha. Ular uylangan, turmushga chiqqan, a? Akam uylangan, opcham turmushga chiqib ketgan Rossiyada hozir ular. Men hozir akam qo'lida yashayman, ota-onam yo'q. Ota-ona yo'qmi? Yo'q. Vafot etishdimi? Ha. Hozir siz akangizning uyida yashaysiz? Ha, akam uyida. Kenay bilan. Kenayim akam qo'lida. 2016 yilda dadam bo'lmay qoldi, 2018 ayamlar bo'lmay qolishdi. Shohidaxon, nima deb o'ylaysiz? O'zi inson hayotda hamisha hamma bilan yaxshi til topish uchun qanday xarakterga ega bo'lish kerak? Chunki sal jiddiyroq qizga o'xshayapsiz-da? Men hayotda ko'p qiynalganim uchun shunaqa qarorda bo'lib qolganman, o'sha uchun. Ne jiddiyroq qaror olmayman, ne? Yo'q. Qaytanga teskarisiz, o'ta jiddiyroqsiz. Masalan, hayotda qo'noqroq odam bo'ladi, shaddod odam bo'ladi. Va o'rtacha, hamma narsada masalan, olti o'rtalikni saqlaydigan insonlar bo'ladi. Lekin siz o'ta jiddiyroq ekansiz. Omirqa to'g'rimi? Nimadan qiynalgansiz? Ko'proq uchun ota-onam o'tib ketgandan keyin yolg'izlanib qoldim. Yolg'izlanib qoldim, hayotim yaxshi bo'lmagandan keyin qiynalib ketdim. O'kani qo'lida yashash qiyin. Ha, qiyin. Yangiga bir yoqadi, bir yoqmaydi. Buni yoqmaydi. Endi bolasiga baqirsa ham o'ziga o'ladi bu. Aka ham, yangi ham, to'g'rimi? Xudo ko'rsatmasin, hech bir inson ular siz rosa qiynaldim, yashab ketolamanmi deb o'ylagandim, lekin yashab ketolmadim. Ota-onasiz? Ota-onasini yashab ketolmadim. Qiyin, qiyin albatta. Ota-ona vaqtida sovchilar chiqqanda turmushga chiqmadingiz? Yo'q, dadam bermadilar. Uzoqqa bermayman dedilar. Buxorodan, Samarqanddan keldi, dadam bitta qizimni uzoqqa beramanmi dedi. O'zimdan kichkina boladan keldi, 95 yil bor. Prosta u tojik edi, o'zbek emas. Biz vodiylikmiz aslida. Sizdaryoda yashaymiz. Shuning uchun dadam yo'q, tojikni bermayman deb bermadilar shundan. Tushunarli. Tushunarli. Xo'p. Endi hozir chiqsa Sirdaryo viloyatidan tashqari bo'lsa-chi? Hozir bu yerda faqat baxtimni topish uchun tinch yashab ketishdan. Katta bo'lsa ham, albatta. Yaxshi. Yaxshi niyat bilan kelibdi. Shohidaxon, o'zi maktabda qanaqa o'qigansiz? Maktabga 4 bahoga. 4 bahoga. Nechinchi sinf tugatdingiz? 9-chi sinfgacha. Undan keyin o'qimadingiz? Yo'q, o'qimadim. Kollej litseyga bormadingiz? Yo'q, o'qimadim. Qaysi zavodda ishlaysiz? Nerede? Peshin zavodda bor, Xitoy zavod. Nima chiqazat? Kranlik chiqaradi. Kranlar? Ha, ha, yaxshi. Ona qizim, ko'p ezilmang. Bu hayotda bitta siz emassiz, ota-onasidan qolgan. Nima deb o'ylaysiz? Ota-onalar bizni dunyodagi juda ham bebaho xazinalarimiz. Ota-onasiz hech kim do'st bo'la olmaydi. Sahroda qolib ketganday bo'lasiz-a? Ularsiz. Vaqti kelsa uyiga kirgiz ham kelmay qoladi. Yo'q. 9:30gacha ishxonada qolaman, mana bilmayman. Bilmayman, morgim kelmay. Yarim ko'nglim qana to'lsaydi, go'dak qalbim didar qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi. Yarim ko'nglim qana to'lsaydi, go'dak qalbim didar qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi.
turmushga chiqmaganmisiz yoki turmushga birontas bilan yoki sevishib yurmadingizmi? Ochiqni ayting. Bor edi. Undan ishlanganning unutda uni onasi yo'q, rozi bo'lmayman degani uchun biz o'sha nimani qildik, lekin onasi o'shanda ham rozi bo'lmadi. Shundan keyin qaytib ketishni uni. Men uni 9 yildan beri ko'rganim yo'q. Tushunarli. Xo'p, mayli singlim, yig'lamang. Siz mana Sirdaryodansiz. Men sizga Sirdaryo fidoilari degan bir kitobni taqdim qilaman. Abdurazoq Burliyevning kitoblari juda ham yaxshi kitob. O'qiganmisiz Sirdaryoliklar haqida? Marhamat, shuni o'qib, xudo xohlasa albatta Sirdaryo haqida yana chuqurroq bilib olasiz, xo'pmi? Faqat o'qsinmang, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Va eng asosiy xalqni aldashimiz kerak emas. Bizni demak, qiz aldanib qolgan. Bunu to'g'risini ham aytish kerak. To'g'risini aytish kerak. Biz aldashni o'zimizga ep ko'rmaymiz, chunki ayni damda siz turmushga chiqmagan deb berishyapti, lekin kim bizga aytishadiki, siz turmushga chiqmagan dedinglar. Bu qiz aldanib qolgan bo'lsa ham turmushga chiqqan hisoblanadi-da baribir, Omina opa. Yashabdi azgina. Yashagan qaynatasiga yoqmadi. Shuning uchun ham qaynata qaynaysizga yoqmagan ekansiz. Keyin shu bilan qaytarib yuborishgan ekan, to'g'rimi? Chunki bizga hamma ma'lumotlarni yetkazib turishibdi. Sizlar kelganingizdan bizda hamma ma'lumotlar yetkaziladi, qizim. Azizlar, ayni damda Shohida Jabborovani ekraningizda ko'ryapsiz. Sirdaryo viloyatidan kelganlar, turmushga chiqmaganlar deya olmaymiz. Turmushga chiqib, biroz muddat yashab, keyin ajrashganlar. Zavodda ishchi bo'lib ishlaydilar. Bular oilada 3 ta farzand. Ammo Shohidaxon ayni damda ota-onalari vafot etganligi munosabati bilan akalarini uylarida turadilar. Sog' bo'ling, Shohidajon. Vaqtingiz ochilsin. Albatta kitobni o'qiysiz degan umiddaman. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Keyingi kelinimizni chaqiramiz. Ozoda Eshboboyeva, 30 yoshda ekanlar, Qashqadaryo viloyatidan kelibdilar. Turmush o'rtoqlari vafot etgan ekan, uy bekasi ekanlar. Keling. Ozodaxon Eshboboyeva 30 yoshda Qashqadaryo viloyatida dunyoga kelgan. Turmush o'rtog'i vafot etgan. Ozodaxon bugungi kunda uy bekasi. Hayotdagi shiori: gul qaytadan gullash mumkin, lekin insonda qaytadan yasharish imkoniyati yo'q. Shuning uchun vaqtni behudaga o'tkazma. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamasam yaxshi. Qashqadaryo viloyatini? Chiroqchi. Chiroqchidan keldingizmi? Aha. Turmush o'rtog'ingiz vafot etdilarmi? Ha. Bitta farzandmi? Ha. Necha yil yashadingiz? Bir yil ichay. Bir yil yashadingiz? Bir yil ichay. Uch oy. Aha. Nimadan kasal bo'ldilarmi? Abtoza pul yig'ib yurardi. Meni buvimlar chaqiryapti. Bu ana bobolarim chaqiryapti deb zalda televizor ko'rib uxlab bo'lmadi. Xo'p. Demak, bu hayot, taqdir. Ozodaxon. Inson qancha yil yashasini bilsa, hamma narsaga ulguradi-da, odatda. Shuning uchun ham biz xom sut emgan bandamiz-da. Biz bilmaymiz. Bir daqiqadan so'nggi nafasimiz o'zimiznikimi yo'qmi, biz uni bilmaymiz. Lekin yig'lamang. Lekin yaratgan bar bandalarga mehribon. Chunki mana qarang, sizlarni mana shunday baxtlilarga yor-yor degan dasturlar ochildi. Ha, Otamurodjon. Qanchadan qancha qizlarimiz burchak-burchaklarda qolib ketgan ukam? Qanchadan qancha shunaqangi xurliqoq qizlar? Ko'rsangiz havasiz keladi, lekin 40 dan oshgan. Ota-onalari biz bilan xufiyona gaplashishyapti. Xobatxon iltimos, chiqish bizga emas deyshyapti. Men hayron qolaman. Chiqish kimga ekan? Qizini ko'rasiz, oyday, suqsurday. Otamurodjon. Men aytamanki, bo'lmasa yana olib o'tiring deyman. Yana olib o'tiring, chunki hali ham yetib bormagan, Obina opa. Bu yoqqa chiqmasa, uni chiroyliligini butun dunyo ko'rmasa, u nima ish qilyapti, noto'g'ri ish qilmayotgan bo'lsa, hamisha nikohga shoshilinglar degan chiqsa ayb hisoblanar ekanmish. Nimasi ayb hisoblanadi? Nimasi aybi yo'q? Unda burchakda qolib ketgan ayb emas. Kechirasiz-ku, biz o'sha iborani umuman ishlatmaymiz. Xo'jonim, nima deyapti? Gapiring-chi qani,
İsminiz nima qizim? Siz o'tirda, chiroyli o'tirda. Na qo'lingiz. Munisa? Muxlisa. A, Muxlisa. Necha yoshdasiz? 3 yoshda ne? 3 yoshda. 3 yoshdami? Ha, yaxshi. 3 yosh, ha? Sher bilasizmi bironta? Sher bilasan, bilmaysanmi? Yo'q, bilmaydi. Ozoda, mani ismimni bilasizmi? Nima edi, ayt. Muhabbat buvim de. Muhabbat buving? Ana bo'lmasam, birinchi marotaba degan so'zni ishlatishdi. Yana kim? Ana bobaning ismi nima? Bularning kichi. Mamaniki. Bu katta buvim jonim de. Katta buva, juda to'g'ri. Bularning kichi. Katta bobo jonim de. Katta bobo jonim. Ehe, bu aqlli qiz ekanda bu. Lekin bugun menga sovg'a qilib ketdi. Hech kim hali meni buvi demagandi. Yaxshi. Tashkinda buvisini buvijon deydi. Albatta. Tashkinga turmushga chiqdi. Men ham 5 ta devaram bor. Albatta buvijonmiz. Xo'sh, yaxshi. Ozodaxon, hayotda eng qo'rqadigan yeringiz nimada? Yolg'iz qolish. A, hozir ham yolg'izsiz. Ota-onam barlig'ida turmushga chiqib ketishim kerak-da. Ha, ha, ha. Demak, hozir yolg'iz bo'lsa ham ota-onasi bor-da, to'xtamat aka. O'shalar bilan bilinmaydi. Hozir mehribonlari bor, Otamurodjon. Insonni qachonki ota-onasi bo'lsa-chi, hayotda hattoki ba'zida, ba'zi deb gapirmay, yolg'izligi ham sezilmay qolishi mumkin. O'sha erkatoyligi, o'sha hali ham ota-onasi bo'ldi, bag'rida bolagay bo'lib qolaveradi. Lekin ular g'arib, yomon bilinadi. Mana kining mendan so'raydi, otamdan ham so'raydi, inamdan ham so'raydi, men dadam qani dadam topib beringlar deb qo'ymaydi. O'zim o'rgilay bolachalardan. Mana shunaqangi so'rab turinglar. Otam qara denglar, qiynanglar onalarni. Tezroq kelsin hammasi. Hozir ota-onangiz bilan yashaysizmi birga? Ya, bular nima aybi bor? Otasiz yashaydi bular. Yana kimlar bor oilada? Inam, otam, akam, ukam. Akam o'ylagan. Hammalar birga yashaysizlar. Akam ko'chib chiqqan. Ha. Akam bilan kelin bor. Otam, inam, singlim. Yaxshi. Endi sizga faqat Qashqadaryodan turmush o'rtog'i, umr yo'ldoshingiz bo'lishi kerakmi yoki Tashkent bo'lsa ham mayli. Tashkent, hamma Toshkentga qarab. Tashkent bo'lsa ham mayli. Qiz bolaman Tashkent qayerdan bo'lsa ham mayliga. Qayerdan bo'lsa ham baxtli bo'lsangiz, baxtli bo'lsangiz bo'ldi. Shunaqa deng. Azizlar, ekraningizda Ozoda Eshboboyevani ko'ryapsiz. 30 yoshdalar, Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanidan kelganlar. 1 yil 3 oy yashaganlar, turmush o'rtoqlari vafot etgan. Ayni damda uy bekasilar. Muxlisa ismli 3 yashar chiroylikina qizlari bor. Bironta kasbingiz bor? Yo'q, uy bekasi ekan. Yo'q, bironta kasbingiz bormi o'zi? Yo'q. Uy bekasimanda. Yo'q, hech ham ishlamagansan? Yo'q, hech yerga ishlamaganman. Endi hayotda mana turmushga chiqsangiz, xo'p, baribir ishlash kerak, oilani boqish kerak. Xo'sh, Ozoda, ziraklaringiz tushib qolsin. Endi bunaqa yashil qizil qilib taqmanglar, xo'pmi? O'rtasiga sariqni qo'ysangiz bo'ldi, svetofor kerak ham yo'q, mashinalar to'xtayveradi. O'shaning uchun ham har bir taqqa narsaga e'tiborli bo'lib kelinglar, xo'pmi? Mana qaramam. Bu narsalarga juda ham e'tiborli bo'lish kerak, xo'pmi? Sog' bo'ling, omon bo'ling va ketishingizdan oldin biz sizga kitob beramiz. Sizga ham katta rahmat. Qudratilla Hakimovning kitoblari, devon. Albatta o'qib chiqing, xo'pmi? Sog' bo'ling. Ayna rahmat. Sağ bo'ling, omon bo'ling. Xayr, Muxlisaxon. Xayr jonim. Xayr. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Dasturimiz davom etadi. Demak, keyingi kelgan nomzodimiz chaqiramiz, marhamat. Odinaxon To'xtaboyeva, 30 yoshda ekanlar, Namangan viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar, kafeda ishchi ekanlar. Odinaxon To'xtaboyeva 30 yoshda Namangan viloyatida dunyoga kelgan. Turmushga chiqmagan. Bugungi kunda umumiy ovqatlanish shoxobchasida ishchi bo'lib ishlaydi. Hayotdagi shiori ilm boylikdan afzal, chunki ilm seni asraydi. Boylikni esa sen asraysan. Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum salom. Odinaxon? Ye. Qalaysiz? Yaxshi, nima gap sizda, nima gap? Ha, Odina, nima bo'ldi ikkinchi marotaba kelyapsiz?
Uylamagan yigit bu turmushga chiqaman. Menmi? Ha, meni kelgandi. Joy almashinglar. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Buni tanidim menmi? Munavarxon, siz odamni olib keldingiz bugun. Ha, olib keldim. Xo'p, demak, ko'rsatuvimizni ishtirok etganlaringizdan so'ng sizlarga ko'plab sovchilar bo'lgan, odina. Umuman sovchilar kelmadi-da, muhabbat o'tdi. Ajrashib ketgan, to'xtab turing, ajrashib kelgan keldi. Yabuxon beriman dedi. Ha, turmushga chiqmagan. Ajrashganlar keldi va albatta o'shani bermadik. Sizlar xohlamadinglar. Xohlamadim. Endi sizlar xohlayapsizlarki, faqat uylanmagan bo'lsammi? Ha, uylanmaganmi? Sizlar bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Endi masalan, 30 yoshda hozir 3 ta 4 ta farzandi bor-da qizlarni. Qashqadaryodan bilmadim. Uylanmagan yigit kelyapti. Namangandan. Ha? Ikkala uylaga ham. Ha, yana 1 yil keldan o'tsanglar, uylanmagan emas. İki marta uylangan ham chiqib qolishi mumkin. Lekin Odinajon, mayli, niyatni kattaroq qilaveringlar. Balkim haqiqatan ham niyatiga yarasha chiqib ham qoladi. Qolar, balki. Biz motivatsiyalarni so'ndirmaylar. Xudodan nimani so'rasa bar bo'ladi o'sha. Xo'pmi? Eng asosiysi Munavarxon. Siz opasiz? Ukam. Men opaman. Siz opasiz Odinaxon. Munavarxon singil. Endi bugun singil opani olib keldi. Odina 30 yoshda. Sizchi? 26 yoshda. Bu 26 yoshda. Ha, 26 yoshda. Azizlar, demak, eslatib o'taman. Odinaxonni eslagan bo'lsangiz kerak, Odina To'xtaboyeva va Munavar To'xtaboyevalar dasturimizda ikkinchi marotaba ishtirok etishlari, Odinaxon To'xtaboyeva opalari 30 yoshdalar, Munavarxon esa 26 yoshda. Namangan viloyatidan kelishgan, turmushga har ikkalasi ham chiqmagan qizlar. Lekin bularga hozirga qadar kelayotgan sovchilar hammasi bir marotaba oilali bo'lgan va albatta turmush qurgan insonlar bo'lganligi uchun ham biz bularni ikkinchi marotaba yana ruxsat berdikki, mayli kelinglar deb. Xo'p, Odinaxon va albatta Nuvarxon, baxtingizni topinglar ilohim. Tez kunlar ichida namanganliklar, marhamat. Agarda bizning dasturimizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz va aynan nazarimda namanganda bo'lishi shart emas, ha? Opa singillar baxti ochilib aka-ukalarga tegib ketishi ham mumkin. Shunaqa bo'lishi ham. Odina. Xudo xohlasa, lekin nimaga sizlarning kayfiyatlaringiz yo'q? Nima bo'lyapti? Kayfiyatimiz yaxshi, opa. Yaxshimi? Charchab qolmadinglarmi? Yo'q, ko'p navbat kutib qoldinglar, ha? Mayli, endi nima qilamiz? Sog'indi, opa, sizni. Rahmat, rahmat. O'zimiz ko'rgani keldik-da, xabar olganmiz-da, lekin ko'rdinglar, odam qancha ko'p. Baribir endi sizlarga mana kirish nasib etibdi, u ham bo'lsa, hozir bir perevalda o'tib keldinglar, ha? Ha, shaydan o'tib keldik. Qo'rqmasdan keldinglar, mana ko'pchilik kela olmay qoldi. Sizni sog'indik. Rahmat, rahmat. Ikkalangiz birga keldinglarmi? Boshqa yana sherik. Bu shopper olib keldi, Namanganli shopper. Men poylab turibdim. Ha, poylab turishibdi. Poylab turishibdi, shunaqada. Xo'p, bo'lmasam men bularga bir kitob beraman. Zikrlan Ne'matov, juda ham o'zim ham hurmat qilaman bu shoirni. Menga qo'shig'imsan vatan degan bir yaxshi kitob bor. Opa singillar, o'qiysizlar ikkalangizlar. Va hayot va osudalik oilaga tayyorlash haqida bir yaxshi kitob bor. Marhamat, Yorqin Abdullayevniki, buni ham sizlarga beraman. Sog' bo'linglar. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Sohiba Sunnatullayeva 37 yoshda ekanlar. Navoiy viloyatidan kelgan ekanlar, ajrashgan ekanlar, kasblari savdogar. Sohibaxon Sunnatullayeva 37 yoshda Navoiy viloyatida dunyoga kelgan. Umr yo'ldoshi bilan ajrashgan. Bugungi kunda bozorda savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. 11 yoshli va 8 yoshli o'g'li bor. Hayotdagi shiori: kimning yaxshi tomoni qancha ko'p bo'lsa, u o'zgalarning yomon tomonini shuncha kam payqaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, Sohibaxon, yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum, otaxon. Navoiy viloyatidan keldinglarmi? Qayerdan?
Xatirch tumanidan keldigan. Xatirch tumanidan? Ha, yaxshi. Yaxshimisizlar, onajon, siz yaxshimisiz? Shuni sizlar ko'rganimdan xursandman. Rahmat. Ana, ko'rsatuvlaringizni tinglab, to'xtab, ana qilib ishlarimiz qolib ketsa ham, shu ko'rsatuv boshlandimi? Birdan sizni shuni oz ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat, Sohibaxon. Ko'rsatuvlaringizni qoldirmay ko'rib kelamiz. Rahmat. Sizlarning ko'rsatuvlaringizni. Xo'p, siz Otaxonni olib keldingiz, Otaxon sizni olib keldilar. Yoki har ikkalaringiz bir-biringlarni. Kelasi bir-birini olib kelgan. Dadamni olib kelgan bahonada o'zim ham keldim. Ha, sizlar hozirgi paytda bir o'q bilan ikki quyonni urish. Hozir yaxshi o'rgatgan Otaxon. Men ba'zida xursand bo'laman shu narsadan. Chunki bilasizmi, inson har bir lahzadan foydalanishni bilish kerak-da, to'g'rimi yo noto'g'rimi? Mana endi nimaga 37 yoshgacha olib o'tiribsiz? Mana shundan kelaylik birinchi. Ha, qizingizni. Men turmush chiqqanman. Ha, turmush chiqqanman, ikkita o'g'lim bor. Xo'p. Ha. Xo'p, nimaga yana olib o'tiribdilar? Ha, ajrashdim-da. Ko'rdim, ajrashgan deb aytdim hozir. Shuning sababini bilmoqchiman. Nimaga yana olib o'tiribsiz? Tezroq uzatyormaysizmi? Nechi yosh bo'ldi? 5-sinf, 1-sinf. 11 yosh, 8 yosh. 11 yosh, 8 yosh, ha? Xo'p. Nima bo'ldi ajrashganingizga sabab? Xo'jayinim, o'zi qaynonam, oyjon, yaxshi ko'rib kelin qilganlar-da. Sizni? Ha, mana shu yerda Borovskiyda o'qiganman. Toshkentda. Ha, akusherlik fakultetini tamomlaganman. O'zi bu yerda tog'alarim bor, Sergelida, nimalarda, hamma tumanida, Toshkentda 5 ta tog'im shu yerdalar. Hammasi endi bola chaqali bo'lib ko'payib ketishganlar. Keyin tog'imni o'zi olib qolamiz, qizingni menga ber, singlim deb ayimga, ayim singillari aytgandilar. Keyin nima, mayli turmagan ishga kirgizib qo'yamiz, ana akusherlik ishi bo'yicha shu bilan amalsizki formada boradidan keyin ham ishini ham o'tkazuvradi. Ikki tomonlama aytgandilar-da. Turmushingiz nimaga bo'lmadi? 2009-yil diplom zaj taqayotgan vaqtimda qaynonam qo'yarga qo'ymay kelin qildilar. Xo'jayinim ichardilar, juda ham ko'p ichardilar. Me'yordan oshib ketdilar ichgani. Demak, ichkilikka berilganlar tufayli keyin ajrashib ketdinglar. Ha, men aytdim, yo oilangizni tanlaysiz, yo aroqni tanlaysiz dedim. Keyin shu gapni dedi, bilmadim, kutib yurgan ekanlar shu gapni. Men shunchaki aytdim. Keyin bilmadim shu bilan xullas ichkilikni tanladi. Ha, bu tanladi. Bitta narsada To'xtamurod akam juda ko'p marotaba ta'kidlaydilar, bitta gaplari bor. Erkak kishiga hech qachon ayol kishi shart qo'yolmaydi. Otaxon to'g'rimi? Yo'q, shart qo'ymadi. Unicha sekinlik bilan bola katta bo'lganda ishga tushirardingiz-da, shu vaqtingizda qo'sha qarardingiz. Singlim, aytdim, hamma gaplar o'tdi, o'rtada alaykum assalom o'tdi. Yo, necha yil yashadingiz? 11 yil. 11 yil yashabsiz mana, 11 yil chidabsiz. Chidadim, bolalarim bor, o'rtada dedim, chidadim. Qaynonam asl sababchimiz, qaynonam bo'ldilar, hech qo'ymadilar yashattirgan. Demak, tufayli bar yashattirmagan. Yashattirgan qo'ymadilar. Yo, o'zi yaxshi ko'rmaganini olmadi, qaynonam meni yoqtirmasdi deyapti. Yo, yoqtirib kelin qilganlar, uch kelinniki ham shuni o'g'larini qizg'onadim, bilmadim, shuni azob berib keladilar-da o'zi qaynonam. Meni savdo-sotiq bilan shug'ullandik. Onam hamma sharoitlarni qilib berdi, kerak bo'lsa o'zi olib qo'laydigan kelin qiluvdilar. Oyijon olib qo'laydigan kelin qiluvdilar. Qonuniy ajraldingizmi? Ha, endi qonuniy ajrashyapmiz, lekin ajralmadingizmi hali? Yo'q, hali ajralmadim. Endi ajrashyapmiz. Ko'rishni ko'ra olmaymiz. Ko'ramaymiz ham. Ishni ko'ramayman sababi. Lekin xo'jayinim uylanib ketdilar. Ha, xo'jayinim uylandilar. Uylanib ketdilar. 1,5 yil bo'lya yashamaganimga ham. Shariy nikoh bilan. Shariy nikoh bilan uylanib ketdilar. O'zidan 14 yosh kichik ayol jinaga. Sudga berdinglarmi ajralishga? Sudga berdim, lekin sudga berdim. Qancha bo'ldi? Ketdim. Sudga berganimizga shu 1,5 yil bo'ldi-da. 1,5 yildan beri nima ajralmaydi? Yo'q, yashamayapman. Yo, men Sohibaxon tushunmadingiz. Sudga berganingizga ariza, men ajralaman deb berganingizga qancha vaqt bo'ldi? Sudga bergan, sudga ular berdilar. Qancha vaqt bo'ldi? 1,5 yil bo'ldi. 1,5 yil ichida allaqachon sizni ajratib yubordi. Siz yo'q, ajramayman deb turdingizmi? Turdim, lekin dedim-da, men shuni dedim, endi roziman. Endi roziman, uylandilar-da. O'ylaganki, hozir ikkita bolasi bor degan, qayerga ketadi degan. Ha, shunaqa. Olta cho'zgan, keyin yana olta cho'zgan. Endi bunday qilamiz. Siz polni ajrashganingizdan keyin bir telefon qilasiz, kelasiz.
Sizni ishingizni borib ko'ra olmaymiz. Endi men dadamlarni ko'rishimiz kerakmi? Men o'zim uchun kelmadim. Aslida dadam uchun kelgandim. Hozir bu odamni tengi yo'q. Onangiz vafot etganmilar? Ha, 8 yil bo'ldilar. Azizlar, demak ayni damda biz endi Sohibaxon Sunnat Ulayevani ishlarini deyarli ko'rdik, deyarli deb gapiramiz. Chunki baribir turmush o'rtog'i o'ylangan ekan, o'zini ajrashganiga ham mana ancha yil bo'pti. 1,5 yil bo'pti. 1,5 yil, lekin baribir ham katta muddatda endi. Mana dar o'ylanib ketibdi-ku. Turmush o'rtoqlari o'ylanib ketganlar. Xo'sh, yonlarida Sunnatullayev Baxtiyor ularni otalari kelganlar, padari buzrugvorlari 1954-yilda tug'ilganlar, ayni damda 68 yoshlar. Bularni aytishlariga qaraganda, endi Sohibaxonning hikoyasichi, onalari ham vafot etgan ekanlar. Azizlar, demak ekraningizda agar mabodo mana shu Navoiy viloyatidan bizni tomosha qilayotganlar bo'lsa, Sunnatullayev Baxtiyor ota ham juda bir yaxshi inson, samimiy, kamtar inson ekanlar. Baxtiyor ota, mikrofon olingchi. Endi mana baribir qiyin. Ham ayolingizni yo'qotibsiz, buning ustiga qizingizni taqdiri bunaqa o'xshamagan. Ko'p ham o'kinib, o'zingizni yeb tamom qilmang. Lekin hamma narsani bar taqdirga qo'yib berish kerak, ha? Men jinni yashayman, ukam bilan turadilar, bittagina yolg'iz ukam borlar. Ha, yaxshi. O'ylanmaganmi ukangiz? Ukam uylangan, 3 ta farzandi bor. Kelin yaxshimi? Yaxshi, o'zimda 4 ta uyim bor, Adilni. 4 ta uyim bor. 4 ta uyim bor, alohida. Ha, ha, yaxshi. Uylansangiz joy bor. Joy bor. Joy bor. Yaxshi. Sharoitimiz yaxshi. Navoiy viloyatini o'zidan bo'lsa yaqinroq borib yaxshida, to'g'rimi? Endi qayerdan bo'lsa ham. Qayerdan bo'lsa ham. Endi yaxshi. İlohim baxtingiz tezroq ochilsin, ota qizlarni ham mayli endi qizim, buni ham baxti ochilsin tezroq. Mani bu yer o'ylanib ketibdi-ku. Nima bo'ladi? Endi bu juda rasmiyatchilik ham qilib o'tirsham nazarimda emas. Yo, endi bu o'zi yo'q degan deyman, o'zi qilgan. O'zi qilgan? 6 oy beradi, ajrayman, ajratib yuboradi. Bu ajramayman. Marhamat, yana bir kitob taqdim etamiz. Shuhrat Rizayevni Bahodir Yo'ldosh teatri degan bir kitobni taqdim etamiz. Albatta o'qiysiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlariga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Xo'sh, Otamurod. Ana shunaqa gaplar, ukajonim. Bugun taqdiringiz nazarimda siz aytganday, ha? Bo'lmadi. Xo'sh, Otamurodjon, marhamat, sizni ham bilaylikda. Fikringiz nima gap endi? Hamma qizlar ham yaxshi, baxtini bersin singillaringiz. Shunday, biz sizni tushundik, Otamurod. Demak, azizlar, ayni damda ekraningizda Otamurod Qudratovni ko'ryapsiz, 38 yoshdalar. Sirdaryo viloyatini Xovos tumanidan kelganlar. O'ylanmaganlar, men sababini tushuntirdim. Sababkim, bu insonning boshiga oila o'zida qolib ketadi. Onalarini hozirga qadar davolayaptilar, onalarining yurak kasalliklari bor. Ammo o'zlari singillarni uzatganlar. Telefon raqamlarini e'lon qilaman. 99 raqami bilan boshlanadi degan 993-5486 bu Otamurod Qudratovning telefon raqamlari. Ilohim baxtingiz ochilsin, ukajonim. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Dastur so'ngida yana bir marotaba hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, har galgidek Flowers Gardenga, Maydubayga va albatta bugungi ko'rinish uchun Gulbahorxon To'xtaxo'jayeva minnatdorchilik bildiramiz va xayrlashamiz azizlar. Endi Otamurod bilan men bu hozirgi kelgan Baxtiyorjonni tengi bitta topilmadi. Baxtini bersin bularni ham. Qizlarni ham hammasi baxtli saodatli bo'lsin, umid bilan kepti, noumid bo'lmasin. Shu. Hamma gapingizga qo'shildim. Rahmat. Ha azizlar. Hamisha va hamma vaqt va har qanday vaziyatda ham baxt, omad va albatta halovat hech biringizni tark etmasin deb ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etgan yigit-qizlarning haqiqatan ham to'ylari bo'lyaptimi? Nikohdan o'tganlardan so'ng hayotlari qanday kechyapti? Ular haqida ma'lumotlar yo'q-ku deya deyarli har kuni qo'ng'iroq qilishganidan so'ng talablarga binoan biz yor-yordan so'ng ko'rsatuvni ochishga qaror qildik. Yor-yor dasturda ishtirok etib o'z baxtini topgan Oydinxon bugun yana bir quvonchli kunlarni nishonlayaptilar. Bizni ham taklif etganlar. Turmushga chiqmayman dedingiz. Ay, sizga ozgina bo'lsa ham ko'ynini berib qo'yibdi. Nima bo'ladi endi? Rahmat kattakon, shuncha e'tiboringiz uchun lekin turmush qurmayman. Ha, endi mayli gapda, hozir
shunaqa deyapti. Ata kerek mi? Aha. Ana. Ota kerek mi bolam? Ota kerek mi? Qarni sersin mi? Yaxshi ko'rsin mi? Ozodbek, bu qarachi, mana shu odam bolla hech qachon aldamaydi. Mana shu odam yaxshi odamga o'xshaydimi bolam? Qaysi? Mana bu kishi. A? Yaxshi bolaga o'xshaydim. Tabriklaymiz, yaxshimisiz, tuzumisiz, assalomu alaykum. Sizlarni ko'rganimizdan juda ham xursand bo'lib ketdik. Oydinxon, sizda bo'lsa, o'sha tomoshabinlarimizga ham eslatib qo'yaylik. Menimcha, xolangizni qizimi yoki qo'shningizni olib borganingizda? Ha, Saltanatxonni olib borgandim. Sizlari Saltanatxon edi. Opam nomzodlarini qo'ygandim, Samarqand viloyat Paxtash tumanidamiz. Bizi bu qo'shnim bo'ladi, Saltanat opamlar. Saltanatxonni taqdirlar nima bo'ldi? Yaxshi, ularni ham taqdirlar, turmushga chiqib ketdilar, xudo xolasa. Hozir baxtiyorlardan biri ular. Bugun o'zlari keladilarmi? Ha, taklif qilganmiz, kelib qoladilar, xudo xolasa, hozir yetib keladi. Faqat uzoq yo'l bo'lgani uchun ozgina muammo bo'lib turibdi. Quvonchli kunlaringizga mana bizni ham taklif etganingiz uchun juda ham xursand bo'lib ketdik. Ko'pchilik insonlar mana efirga chiqqandan so'ng o'sha bir-birini topib baxtli bo'layotgan juftliklarga efirda har xil gaplarni gapiraverishadi, bir-biriga va'dalar berishaveradi. Lekin to'ydan keyin hamma bilinadi, kamchiliklari yoki bo'lmasam kuyov bolani fe'l-atvori o'zgarib qoldi degan gaplarni ko'p eshitamiz. Siz hayotingizda qanaqa bo'ldi mana kuyov bolaning xarakterlari o'zgardimi? Qanaqa bo'lgan bilmayman. Hozir yaxshi hayotim. Xudoga shukr, farzandimga ham otalik qilib, o'rnini bildirmasdan baxtli oilamiz. Ozodbek, yaxshimisiz? Zo'r. Tug'ilgan kunlaringiz qanaqa o'tyapti? Zo'r. Otangiz sizni aylantirishlarga olib boryaptilarmi? Ha. Qayerga boryapsiz? Park. Keyin mashinada yuribmiz. Mashinalarda aylantirib yuribsizmi sizni? Ha. Siz qaymoqlar olib beryapti? Hozir. Qishki hozir. Ozodjon, agar masha onangni baxtini ochib bersam, sen menga farzand bo'lsang, shuni xohlarmiding? Har kuni kechqurun aylantirib yursam, xohlarmiding? Bo'lmagan. Siz o'zingiz bola bitta gapirsin. Assalomu alaykum, Akbar aka. Bularni qaysi jihatlarini yoqtirib qoldingiz o'sha efirga chiqqaningizda? O'sha paytda ta'sirlanib gapirgan gaplariga odam baribir nima azgina odam e'tiborlilar bor ekan. O'sha sifati qarasam yaxshi inson ekan. Shu juftlashishga qaror qildik. Har doim ham oilasidan ajrashgan ayollar yomon bo'lmaydi. Yomon bo'lmaydi. Ularni ham qanaqa yuragida o'zini dard bo'ladi. Hozir qanaqa yashayapsiz? Juda yaxshi. Xarakterlar qanaqa? Bor. Bor. Nafas balandlik. To'g'ri gap. Har bir insonda o'zi fe'l-atvoriga qarab ish qiladi, lekin men aytgan narsam juda yaxshi. Nachida ko'rdingiz. Juda xursandman, farzandim bor mana. O'shanga ikkalasiga ham ko'p-ko'p vaqt ajratdim. Mana efirda har kuni aylantirishga olib boraman sizni deb dirsa va'dalar bergan ekansiz. Madizdan chiqyapsiz menimcha. Har kuni aylanamiz. To'ydan keyin hayotingizda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Pluslar ko'p. Masalan? Masalan? Misol uchun uyda misol uchun ayol kishi bo'lganda, farzand bo'lganda juda quvnoq o'tar ekan. Hozir kim yashayapsiz? Ona bilan, ayolim va farzandim bilan yashayapmiz. Bugun onangiz ham shu yerdalar. Shu yerda. Ketaveringizda dasturxon ustiga. Bo'ldi, bo'lmasam dasturxon ustida yana suhbatimizni davom ettiramiz.
mana ikkita quda xolalar o'tirishyapti. Qolgan mehmonlar kelguncha biz quda xolalarni suhbatga chorlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Siz menimcha Oydina xonni onalarsiz-a? Ha, xuddi. Bo'lak yo'q balani onalarlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bugun quvonchli kun ekan. O'sha ko'rsatuvga chiqqandan so'ng nima bo'ldi? Gapirib bering. Ko'rsatuvga chiqqandan keyin bar qizimda hayotda o'zgarish bo'ldi. Birinchi navbatda nevaram juda xursand bo'ldi. Siz kutmagandingiz ha menimcha qizingiz turmushga chiqib ketishlar. Umuman kutganim yo'q, kutilmagan voqea bo'ldi. Tushimga ham kirib chiqmadi, to'g'risini aytsam kutilmagan voqea bo'ldi. Bu tarafdan sovchilar vardı, taqdir qo'shilgan ekan. Mana Xudoyga shukr, men 5-6 oydan beri yaxshi yashab, yaxshi oilalardan biri deb o'tiribman-da, Xudoyga mingta shukr. Xudom ham, kuyovim ham yaxshi. O'g'limni o'zining balasi qabul qilgan. Sizlarni bu ko'rsatuvlaringiz tashkil qilganingiz uchun katta rahmat. Ularga o'xshagan narsa ko'plarning baxti ochilib, yaxshi hayotini davom ettiryapti-da. Ishlaringizga omad tilayman. Rahmat. Ana endi kuyov bolamizni, onalarni suhbatga tortamiz. Oydinxon fe'l-atvorlari qanaqa ekan? Juda ham yaxshi ekan. Menga juda ham yaxshi kelinim. Xudoyim umr uzoq bo'lsin. İşlerim hammasini qiladi. Bitta ishimni bermaydi menga. İşten keladi, ovqat qiladi, kirlarimni yuvadi, uylarni yig'ishtirib, hamma narsaga o'sha navar o'zim navaramda ko'ryapman Ozodni. Voy oy, momajon, momajon deb. Xudoyim umri uzoq bo'lsin navaramni. O'qimishli bo'lsin Xudoyim. Ota-onasiga hurmat, izzatli bo'lsin. Mana hozir yor-yor dasturiga o'zi kim taklif etganda o'g'lingizni? Mana singlim hozir keladi. Shu. Uni ko'rsatsak yoqmadi, buni ko'rsatsak yoqmadi. Hech ko'ngliga bormadi-da. Keyin jurman seni bir joyga olib boraydi, menga ham demagan ko'rsangiz. Men televizorda ko'rdim. Shuni shu aytdim bilan xo'p, voy bir-biriga shunday yaqib. Inshaalloh, Xudoyim umrlar uzoq bo'lsin. Bundan keyingi farzandlari ko'p bo'lsin. Men juddayam baxtliman. Bolakayning ko'zidagi quvonchni ko'rib quvongan bo'lsak, ikkinchi tomondan Saltanatxonni turmushga chiqib baxtli ekanligini ko'rib sevindik. Ular bilan suhbatlashmoqchi edik, turmush o'rtoqlari biroz rashchiroq ekan. Yana efirga chiqishni xohlamadilar. Chunki efirga chiqsa yana sovchilar ko'payadi-da. Sovg'alar yoqyaptimi? Zar. Eng yoqgan sovg'a qaysi bo'ldi? Kimning sovg'asi bo'ldi? Necha yoshga to'ldik? 7.5 to'lib 7.5 o'tdim. Maktabga chiqasizmi? Ha. Tug'ilgan kuningiz qanaqa o'tyapti? O'tganlarda qushoqda o'tdi, bo'lgan zo'r o'tyapti. Bolaning qalbi hali yozilmagan oppoq qog'ozga o'xshaydi. Uning oppoq qog'ozdek qalbiga nimalarni yozish endi ota-onasiga bog'liq. O'rni kelganda aytish kerakki, ota-ona ana shu qog'ozga nimani yozsa, kelajakda ana o'shani o'qiydi. Biz bugungi qahramonlarimizga farzandingizning qog'oziga faqat yaxshi narsalarni yozing deb qolamiz. Azizlar, har birimizning xonadonimizda mana shunday quvonchli kunlar ko'paysin deya xayrlashamiz. Hozircha esa xayr-omon bo'ling.